Kobaltim voy meni, mazza qilib minay seni. Yumshoqqina baloning, bag'ri kengdir saloning. Gaz bossam yer changitib, betonkada uchardi. Uzoq yo'lga klientlar faqat menga chiqardi. Mahallada bir kuni katta bollar surishdi. O'sha kuni Kobaltning zo'rligini bilishdi. Alo. Yo'q, yo'q, mashinada hech qanaqa telefon qolib ketmagan, yo'q. Tinchlikmi, nima bo'lyapti? Yo'ldan klient oluvdim. Yo'ldan hali klient ham oldingizmi? Faqat klient emas, hozir доставка ham tashlab kelishim kerak. Sog' bo'lgin. Ko'rdingmi ukam, shu yerda ham kechikyapsan. Kelyapman, qanaqa mashina qidiryapsiz? Yaxshimisiz? Xullas, Kobaltimni sizlarga tashlab ketaman. O'rniga bitta yaxshiroq mashina qilib berishni iloji bormi? Ha, bor albatta, xohlasangiz Monza, Tracker, Onix, xohlasangiz Gentra ham bor. Xohlasangiz рассрочка, xohlasangiz naqd. Men sizdan Kobaltdan yaxshiroq mashina so'rayapman, jiyan. Esiz joyidami? Bo'pti. Malibu 4 mi, 5 mi chiqqanda chaqirarsizlar, a? Xohlasangiz ichkarida Malibu 2 bor. Tushunmayapsizmi? Men sizga Kobaltdan yaxshiroq mashina bormi deyapman. Malibu 2 deysiz, boshqa deysiz. O'chir sen ham kamerangni.